Assalomu alaykum, do'stlar. Uchko'prik tumani, Boboshbek bozori, do'stlar. Manekenlarimiz yangi ochilgan do'kon. Nechinchi do'kon bu? 301, a? B. 301 B do'kon. Оптом narxlar bilan полный tanishtirib o'taman, do'stlar. Bularimiz qancha? 8000 so'mdan. 8000 so'mdan. Chaqaloqlarniki 7000 so'm. Bu 7000 so'mdan chaqaloqlar aka, do'stlar. Mana, ko'rishingiz mumkin. 7000 so'mdan ekan. Bularimiz-chi? Uzunlarimiz, kattalarimiz 13 000 so'm. 13 000 so'm. Yarimtalilarimiz 8000 so'm. 8000 so'm yarimtaliklari, do'stlar. Yelkalarimiz 4000 so'm. Bular 4000 so'm, a? Yelkalari 4000 so'mdan ekan, do'stlar. Shu turish holati qancha edi shu hozir? O'shalar 550 ming so'm. 500 Odamimiz. 550 ming so'm. Bularchi? Mana hozir. Bular 4000 so'mdan, 3000 so'mdan, 2,5 ming, 2000, 1,5 ming, 1000 so'm. 1000 so'mdan boshlab hozir 5000 gacha. 5000 gacha bor ekan, do'stlar. 1000 so'mdan boshlanadi ekan oddiy misol. Mana, 10 mingga 10 ta bo'ladi, do'stlar. Ha, har xili bor ekan mana. 2000 so'm, 1,5 ming so'mliklari. Buni manekenlarimizni. Bular qanaqa? Bular Sen? pachka narxiga shu 175 ming so'm. 50 ta bo'ladi. 50 tasi 3,5 ming so'mdan. 3,5 ming so'mdan ekan. Eng qizig'i, 50 ta bo'lar ekan, do'stlar. Mana, dumalaq so'raganlar. Mana, bularimiz qancha endi? Bular 30 ming so'm, 20 ming so'm, 10 ming so'm. 10 ming so'mdan 30 ming so'mgacha, do'stlar. Bularimiz-chi? Bular 700 so'm, 1000 so'm, 1,5 ming, 2000, 2,5 ming. 700 so'mdan 2,5 ming so'mgacha bor ekan, do'stlar. Mana, kelamiz. Hali 25 mingmidim, uni butuni uni ilib qo'ygan holatimizda. 23 ming so'mdan odamlar. Bu ol. 23 dan beryapsizmi? Aha, bitta narxligi uchun shuncha arzon. Ha. Tepada. Bo'ldi. Bunisi qancha? Mana shu Madonnalarimiz 23 ming, 23 Robertimiz 23 ming. 23 ming so'mdan ekan. Bular shuni расцветка sida endi Yonbosh turadiganlarimiz 35 ming so'm. 35 ming so'mdan ekan. Kallachalar ham bor, shapkaga kiygizgan. Bu детский ni qancha bunaqasi holat? 23 ming so'm, 20 ming so'm. 20 ming, 23 ming so'm. Oyog'ichi? Bular 23 ming so'm. 23 ming so'mdan. Mana, telefon nomerlari, оптом manekenlar. Mana shu nomerlarga telefon qilsalar, Qo'qon стоянка bozorida ham joylari bor. Keyin Boboshbek bozoriga kelsalar ham, battar ham mashinaga yuklab ketaverasizlar. Mana, kallachalar, shapkalar, boshqa kiygizib qo'ygani kepkalarga juda zo'r. Qanchadan? Bular 35 ming so'm. 35 ming so'mdan ekan, do'stlar. Ro'molda boshqani bemalol o'rab, kepkalar kiygizaverasizlar, do'stlar. Nomerlar ko'rsatib o'tdim. Оптом olmoqchi bo'lsalar, telefon qilaverasizlar. Endi bitta ikkita boshqaga haligi olmoqchi bo'lganlar ham kelsalaring Ulgurji berishaveradi. narxda beraveramiz. Ha, bir xilda berishaveradi, kelaverasizlar, do'stlar. O'sha Qoramatiz kanalidan ko'rdim do'stlarni. Оптом qilib, ana shu donaga ham kelsalaring bor, pachkaga chiqarib berishadi omma. Boboshbek bozorida ham, стоянка da ham joylari bor, do'stlar. Yayma qatorda, konteynerda, стоянка bozorida joylari bor.